Assalomu alaykum YouTube obunachilari, Qo'zi Qo'chqor Bo'g'oz sovliq ishqibozlari. Ablaz aka, bular narxlari qanchadan aka? Oltidan deyapti, o'tib beramiz. 5 kek. 5 kek. 5 kek. Bo'g'oz Bo'g'oz bu. yoshlari qanaqa? Yoshlari 6 ta, 2 ta, 4 ta. Yoshlari 6 ta, 4 ta, 2 ta deyishyapti. Dastlabgacha qayergacha? Dastlabkasi. Samarqandgacha. Dastlabki Samarqandgacha. Telefon nomeri Abdulaziz aka. 94 94 303 303 03 03 37. 03 37. Dastlab Kelyapti, to'p beraveradi. bir joyga olamiz desa qanchadan berasiz bulardan? Kelishamiz. Telefon qilsa kelishamiz. 10 ta olishlarim 15 ta ham bor. Mana shuni bir yerga olamiz desa qanchadan berasiz? 2 dan beramiz. 5,5 dan Samarqandgacha dastlabkasi ichida. Qirg'iziston Beshkek Bo'g'oz sovliqlar. Quloqboshlari bu.